Hozir zo'r narsa topib oldim. Birgalikda kiyimlarga baho beramiz. Missiyani oldida takoy hadukchasi bo'lsa, вообще gap bo'lishi mumkin emas. Ikkinchi o'rin. Keyingisi bu yashil kiyimni men даже ko'rmagan ekanman. Voy, mana shu kiyimga umuman gap bo'lishi mumkin emas. Birinchi o'rin. To'g'ri, birinchi o'rin menga yoqadi. Bu qizil kiyimni oldin ko'p kiyib yurardim, lekin hozir emas. Bo'ladi, yomon emas. Oq kiyim, oldinlar oq kiyim bor odamni danater deb o'ylardim. Hozir adashganim uchun yapman. Bu kiyim unchalik men uchun zo'r hisoblanmaydi. 8-o'rin. Brigadkani bemalol men 4-o'ringa qo'yaveraman. Xo'p. Beb ko'pchilikka birinchi o'rinda bo'lishi mumkin, ammo menda 3-o'rinda. Siz qaysi o'ringa qo'ygan bo'lardingiz? Xuddi shunaqa kiyimlari bor akkaunt kerak bo'lsa, profilimdagi aktualniyda O'zbekistondagi eng ishonchli akkaunt savdoni joylab qo'yganman.